Office 2007 dasturlarida ishlashni o'rganishga bag'ishlangan video kursga bonus tarzida qo'shilgan darsimizda klaviaturaga qaramasdan juda tez hamda to'g'ri yozish usulining sirlarini bilib olasiz. Agar siz mana bunday tarzda yoki mana bunday tarzda yozadigan bo'lsangiz, ushbu darsni ko'rib chiqsangiz va undagi maslahatlarga amal qilsangiz, o'ta qisqa vaqt ichida mana bunday tarzda yozishni o'rganib olishingiz mumkin. Yoki mana bunday tarzda. Hozirgi ko'rib chiqadigan usulimiz yordamida o'rtacha 2-3 oy mobaynida haftada 4-5 kun 30-40 minutdan shug'ullansangiz, bemalol yuqorida ko'rgan natijaga erishishingiz mumkin. Xo'p, yozishni boshlashdan oldin klaviatura oldida to'g'ri va ravon o'tirishingiz kerakligi haqida aytmasam ham bo'ladi. Chunki baribir ko'pchilik bunga amal qilmaydi. Shunday bo'lsa ham, to'g'ri o'tirsangiz, katta hajmdagi matn yozayotgan paytingizda tez charchab qolmaysiz va qo'lingiz og'rib ketmaydi. Klaviaturaga qaramasdan turib yozishni boshlaganingizdan keyin klaviaturaga qarab yozishdan ko'ra tezligingiz ancha past bo'ladi. Lekin o'rganishni boshlaganingizdan keyin oradagi farq qanchalik kattaligini va klaviaturaga emas, monitorga qarab yozishning qanchalik foydali ekanligini tushunib olasiz. Chunki nimani yozayotganingizni ko'rib turganingizdan keyin xatolaringiz ham kamayadi va tezligingiz oshadi. Xo'p, ushbu uslubning asosiy g'oyasi shundan iborat. Barmoqlar aniq klavishlar ustida joylashadi, ya'ni asosiy pozitsiyada. Biron bir harfni yozish uchun esa barmoqni cho'zib, kerakli klavish bosiladi va yana joyiga, asosiy pozitsiyaga qaytariladi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, yozish jarayonida sizning 8 ta barmog'ingiz klaviaturaning o'rtasida, asosiy pozitsiyada. Bosh barmoqlaringiz esa probel klavishning ikki tarafida joylashadi. Har bitta barmoq esa asosiy pozitsiyada turgan holatida o'ziga eng yaqin klavishlarni bosish vazifasini bajaradi. Demak, ishga kirishamiz. Klaviaturaga qo'lingizni qo'yishdan oldin unga yaxshilab nazar soling va bir nechta savolga javob berishga harakat qiling. Birinchidan, nimaga klaviaturadagi klavishlar aynan mana shunday tartibda joylashgan? Ikkinchidan, nimaga aynan lotincha F va G yoki kirilcha E va O hamda 5 soni klavishlarda kichkina bo'lib chiqqan narsa bor? Ular haqida nimaga gapirayotganimning sababini hozir dars davomida bilib olasiz. Xo'p, ikkala qo'lingizni klaviatura ustiga olib keling. Ikkala ko'rsatkich barmog'ingizni lotincha F va G yoki kirilcha A va O klavishlari ustiga qo'ying. Endi boshqa barmoqlaringizni ham yonidagi klavishlarga qo'ying. Shunda chap qo'lingizning 4 ta barmog'i lotincha A S D F yoki kirilcha F E V R klavishlari ustida joylashadi. O'ng qo'lingiz esa lotincha J K L nuqtali vergul yoki kirilcha O, L, D, G klavishlar ustida joylashadi. Ikkala bosh barmog'ingiz esa probelning ikki tarafiga qo'yiladi. Lotincha F va G harflaridagi bo'lib chiqqan narsa klaviaturaga qaramasdan barmoqlaringizni asosiy pozitsiyaga qaytarishga yordam beradi. Mana bu esa qaysi klavishlar qaysi barmoq orqali bosilishining chizmasi. Rang bilan ajratilib ko'rsatilgan maydonlar orasidagi barcha klavishlar aynan maydonda turgan barmoqqa tegishli bo'ladi. Xo'sh, endi sonlar bilan ishlaganda klaviaturada qo'l qanday turishini ko'ramiz. Sonlarni yozayotganda barmoqlarning asosiy pozitsiyasi mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni o'rta barmoq 5 sonida, qolganlari esa uning yonidagi sonlarda. 5 sonidagi bo'rtiga esa klaviaturaga qaramasdan turib orientir olish imkoniyatini beradi. Xo'sh, qo'lni to'g'ri qo'yishni o'rganib qolgan ekanmiz. Endi mashq qildiruvchi dasturni o'rnatsak ham bo'ladi.